Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu la temmanil ekmelani ala eşrafil enbiyai vel mursenin nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Selamname. Zeberdest alim, büyük muhaddis, bütün ömrünü ilim marifetke, ta'lim terbiyege bahş itken takvadar, pişva, bi tekrar istidadlı, sima, mihriban, murabbi, gamhur, ustaz, Müslümanlar fakhri, Arabu acemnin kurki, Hurasan, mavara un nehrinin gurur ve iftiharı, berçe talib ilimler için örnek, yüksek nemune bölgen, emirul müminin fil hadis, Ebu Abdullah Muhammed ibn İsmail'in sir mezmun ve sir kırra barakatlı hayatlarını yaşu karige, irkegu ayolge endaze boledigen ibretamuz siretlerini kunt bilen organip çıkken New York'taki aziz yurttaşlarımızga Medine-i Munavvara'dan ateşin selam. Cennette cennet ahli birbirlerige Esselamu aleyküm deyip selam birisedi. Tahiyyatuhum fiha selam. Tahiyyatuhum yevme yelkavnehu selam. Minham siz aziz dindaşlarga cennet ahlinin selamını yolleymen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Takdir takazası bilen birimiz Amerika'da, başkamız Avrupa'da, yine katta bir kısmımız Rusya'da istikamet kılmakta. Tabii ki mahalli ahalinin tesiri utup, kurşkende, hayırlaşkende, hello, goodbye, privet, zdravstvuyte, dasvidaniya deyiladi. Zaten misafirçilikte tuğuluyotgan çakalaklarının tili, o'sha mahalli ahali tilida chiqishi ham tabii hol. Ular uchun ona tilida so'zlashishdan ko'ra ajnabiy tilda so'zlashish oson va yengil. Bu holat esa biz ota-onalarga, ustoz murabbiylarga mas'uliyatni yanada kuchaytiradi. Islomiy an'analarni, milliy go'zal urf-odatlarni yosh avlodga o'rgatishimiz, meros qoldirishimiz zarurligini o'qitiladi. Shuning uchun har birimiz uyda, ko'chada, ishxona yu do'konlarda jannat ahlining salomi bilan salomlashaylik. Assalomu alaykumni keng ko'lamda tarqataylik. Aziz birodarlar, ustoz Komilxon Qobilxon o'g'li boshchiligida hamyurtimiz Imom Buxoriy siratlarini ilmga bag'ishlangan porloq hayot yo'llarini o'rganib, dars qilib chiqqaningizni eshitib, bag'oyat xursand bo'ldik. Himmatingizga balli rahmat. Jazakumullohu xayro va nafa'a bikumul muslimin. Hammamizning iftixorimiz bo'lgan buyuk simo tarjima holini o'rganishda arabcha asl manbalar bilan birga bizning ikkita kichkina kitobimiz 11 yoshli voris va Buxoriy bo'stonida nomli o'zbekcha kitobdan ham foydalanilgani quvonchimizga quvonch qo'shdi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ustoz Abu Hanifa yaqinda men bilan bog'lanib, Buxoriy hayotiga bag'ishlangan darsimiz tugadi. Shu munosabat bilan dars nihoyasida siz bilan muloqot qilsak yoki bizga ovozli risola jo'natsangiz degan taklif bilan murojaat qildilar. Jonli muloqot o'tkazaymi, risola jo'nataymi, o'ylanib qoldim. Shoir Amerika sehrli diyor deganidek, amerikaliklar bilan jonli muloqot qilib gapimni yo'qotib qo'ymay tag'in degan xavotirda jonli muloqotdan ko'ra ovozli risola jo'natishni ma'qul ko'rdim. Arab shoirga gapir, gapir deyishganda maza aqulu fami yufattishu an fami wal mufradatu hijaratun va turabu. Nima ham derdim? Axir og'zim so'z topib gapirish o'rniga og'zimni qidirib yuribdi. So'z jumla tuzish o'rniga tilimni axtaryapti.
kelimeler ise go'yo tosh va tuproqdek qotib qolgan deb javob beradi. Men ham gapimni yo'qotib qo'ymaslik uchun ovozli risola jo'natyapman. Allohga hamdol bo'lsinki, biz musulmonlar har jihatdan boy badavlat ummatmiz. Ma'naviy boyligimiz behisob, cheksiz. Ma'naviy boyligimizning eng avvalida Qur'oni Karim turadi. Odamlar to'rt sotahli yerga uy qurish uchun me'morga, proyektchiga pul berib loyiha chizdiradilar. Qur'oni Karimda esa ikki dunyo saodatining loyihasi bepulga chizib berilgan. Qur'onni o'qib amal qilgan kishi bu foniy dunyoda ham mangu oxiratda ham baxtli hayot kechiradi. İkinci manevi boyligimiz sahih hadisler. Sahih hadisler ise hazine, hazine, hazine. Üçüncü boyligimiz Peygamberimizin nurafşan siretleri. Törtüncü, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den aldın ötken Kur'an hayatlarını hikaye kılgen enbiya ve rasuller. Beşinci, ötmüşte ötken İslam'dan aldıngi salih zatlar hayoti tajribasi. 6. Sahobalar asorlari va siyratlari. 7. Tobiinlar qoldirgan ilmiy meros. 8. Fuqaholar tuzib ketgan fiqhiy devonlar. 9. Donishmandlar hikmati va o'g'itlari. 10. Ulamolar bitgan har xil mavzudagi tom-tom kitoblar. 11. Adabiyotimiz, she'riyatimiz. 12. Taqvodor ulug' zotlarning sirqirra muborak tarjimai hollari. Buxoriy hayoti ham shular jumlasidandir. Bu boyliklarning barchasi islomiy kutubxonalarni to'ldirib turibdi. Farazan Alloh bir nechta bandalariga Nuh umrini bersa, ular umrlarining oxirigacha islomiy kutubxonadagi kitoblarni tarjima qilib ummatga yetkazib bera olmaydilar. Lekin ma la yudraku kulluhu la yutraku julluh deyilganidek oz-ozdan bu ilmiy meroslarni o'rganishimiz kerak. Bobolar barpo etgan ilmiy tog'lar cho'qqisini asta-sekin zab etishimiz lozim lobut. Hurmatli yurtdoshlar, bu ko'hna dunyoda barcha narsa eskiradi. Qimmatbaho yangi ko'ylaklar eskiradi. Hashamatli koshonalar eskirib vayronaga aylanadi. Idish-tovoqlar, turli jihozlar eskiradi, chiriydi. Xuddi shunga o'xshash inson qalbidagi iymon ham eskirar ekan. Imom Ahmad rivoyat qilgan Hasan hadisda qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jaddidu imanakum qila ya Rasululloh كيف نجدد إيماننا؟ قال أكثر من قول لا إله إلا الله. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem imoningizni yangilanglar dediler. Ya Rasulullah imonni qanday yangilaymiz deb so'raydi sahabalar. La ilahe illallah kelimesini ko'p-ko'p aytinglar. La ilahe illallohni ko'p aytinglar deb javob berdilar Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tabaroniy va hokim rivoyat qilgan sahih hadisda innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawbu fas'alullaha an yujaddidal imana fi qulubikum. Ustingizdagi kiyim eskirgani kabi ichingizdagi iymon ham albatta eskiradi. Shunday ekan Allohdan qalbdagi iymonni yangilashini so'ranglar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Eski kiyim kiyimiz kelmaydi. Eski uyda yashashni istamaymiz. Eski taomni yemaymiz. Eski mashinani minmaymiz. Xullas, eskirgan narsani hech kim suymaydi, hech kim xohlamaydi. Inson uchun hamma narsa yangi, toza bo'lishi kerak. Yangi sog'ilgan sut, yangi so'yilgan go'sht, yangi yopilgan non, yangi uzilgan barra bodring, yangi suzilgan taom va hokazo. Shunday ekan, qalbimizga ham bir nazar tashlaylik
qalbimizdagi iymon yangimi, eskimi? E'tibori zohir aylab, botining qilma fujur, haq nazargohi ko'ngil bu jism qurg'ondir anga, dedi shoir. Janobi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, innalloha la yanzuru ila suvarikum va la ila amvalikum, valakin yanzuru ila qulubikum va a'malikum. Alloh sizlarning suratingizga, tashqi qiyofangiz va molingizga qaramaydi, balki albatta qalbingizga va amalingizga qaraydi, dedilar. Dildagi iymon ilmga, amalga, ibodatga, solih ishlarga undasa, gunohdan tussa, demak, qalb sog'lom, iymon yangi ekan. Gunoh oddiy holga aylansa, ochiq sochiqqa tinmay qaralsa, ibodat sust, zikr kam, istig'for oz, amali solih noyob, xoliq va xalq suygan go'zal xulqlar taqchil, riyo, kibr, maqtanchoqlik, manmanlik kuchaygan bo'lsa, demak, iymon ancha eskirib ketibdi. Zudlik bilan uni yangilash darkor. Mo'az ibn Jabal radhiyallohu anhu, ijlis bina nu'min sa'a. Keling, biz bilan o'tiring, bir oz iymonlashamiz, deb ilmiy suhbatlar qurishar ekan. Biz ham sahobalardan andoza olib, dam badam iymonlashib, o'zimiz uchun eng qimmatbaho iymonni tez-tez yangilab turishimiz qoni foyda. Buning uchun vaqt kerak, himmat kerak. Hatib Bag'dodiy rivoyat qiladi. Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari shogirdlariga qarata atanshituna li tafsiril Qur'an, Qur'onning tafsiriga g'ayrat ishtiyoqlaring qalay? Qur'on tafsiridan dars qilmoqchiman. Shunga g'ayrat qilasizlarmi? Ishtiyoqlaring bormi? Dedilar. Ishtiyoqlaring bormi? Tafsir qancha bet bo'ladi? Deb so'raydi shogirdlar. 30 ming varaqa bo'ladi, deydi olim. Umrimiz oxirga yetmay o'lib ketamizmi? Deydi shogirdlar. Bu gap besabab emas albatta. Shogirdlar Tabariy og'zidan chiqqan har bir gapni varaqqa yozadi. Ular odatiga binoan domla imlo qiladi, shogirdlar yozadi. Tabariy odati esa ma'lum. Bir oyat tafsirida 5-6 ta qovullarni sanadi bilan aytadilar. Oxiri bularning ichida eng to'g'ri so'z mana bu, deb o'zlarini ixtiyor qilgan ta'vilni aytadilar. Bu bilan yuqoridagi yozilgan hamma gaplar noto'g'ri bo'lib chiqadi. Shogird esa o'sha noto'g'ri gaplarni ham yozishga majbur. U davrda yozish oson bo'lmagan. Bizdagi avtoruchkalar, sharkovar ruchkalar, qalamlar yo'q. Qamishdan qalam yasalgan. Har bir so'z uchun qamish qalamni siyohdonga botirilgan. Ikki qator gap yozish uchun qo'l necha marta siyohdonga borib kelgan. Shuning uchun shogirdlar voy-voy devorishdi. Tabariy ulardagi himmat ozligi uchun 30 ming sahifani 3 mingga tushiradilar. Tafsir tugagandan so'ng endi tarixdan dars boshlaymiz, dedi olim. Tarix qancha sahifa bo'ladi? Deb so'raydi toliblar. Tafsircha bo'ladi, ya'ni 30 ming sahifa, deydi olim. Bu safar ham shogirdlar tafsirda aytgan so'zlarini aytadilar. Inna lillahi va inna ilayhi roji'un matatil himam matatil himam inna lillahi va inna ilayhi roji'un, himmatlar o'libdi-ku, deydi olim. So'ng tarixni ham 3 ming sahifaga tushiradi. Aziz dindoshlar, muhtaram yurtdoshlar, yurtimiz ko'rki, xalqimiz faxri bo'lmiş Imom Buxoriyning shonli tarixi bilan tanishib chiqibsiz. Valillahil hamdu val minna. Endi u barakotli zotning ilmiy meroslari bilan ham tanishib chiqinglar. Menga qolsa avvalo Buxoriyning Adabul Mufrad odobnoma kitobini o'qiganlaring afzal. So'ng Qur'oni Karimdan keyingi eng mo'tabar manba hisoblanmish Sahih Buxoriy mutolaasiga kirishinglar. Agar har birimiz hadisni alohida sharhi bilan o'qisak, hayotimizga tatbiq qilsak, insoniyat orzu qilgan baxtli,
farovon, farog'atli, xotirjam hayotga yetishamiz inshaalloh taolo. Duoi salom bilan 11 yoshli Voris va Buxoriy Bo'stonda kitoblarining muallifi Abu Abdulbori Jaloliddin ibn Ibrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.